Assalomu alaykum. Так, Gentra mashinani zamoki ochilmay qolgan. Вообще ishlamay, zajgani zamoki. Undan keyin buni hozir men amallab ochdim. Buni ochganda videshka bilan moyladim boshda. Videshka bilan ichine yuborib, ikkilikni o'ynatib, yana o'ynatib, amallab ochdim. Ochgandan keyin buni o'zini remontlasa bo'ladi, o'zini ishlaydigan etsa bo'ladi. Ochish uchun emulyator yoziladi. Ustki pastga korpuslar olingandan keyin albatta. Undan keyin shu shaklda turgan holatida, masalan, ASS'ga qo'yiladi kilit. ASS'ga qo'yilgandan keyin endi qiyshiq отвертка bilan bu yerda endi hozir men olib ko'rsataman. Shu masalan shunday turgan orqa tarafida shunday bosiladigan yeri bor. Shu bosib olinadi. Masalan, ini do'shki, orqa tarafida do'shki. Arka tarafdan joydan bosiladi. Shuni bosib olinadi. Undan keyin dashi ichida yashinkalar to'lolmay turgan yeri sal yonib yana joyini qo'ysa, yana xudo xolosa ishlaydi.